Обзор ga ketdik. Bismillah. Hormang. Salomat bo'ling. Yaxshimisiz, tinchmisiz? Joylab bo'ldingizmi? Do'koningizni, sumkalaringizni, Sumkachalar joylab. Sumkachalaringiz uncha chiroyli, qani? Mana hammasi yangilik, chiroyli sumkalar. Mana qaranglar. Zo'r, nechi pul ekan shular? Bular 160 000 kami bor. Xitoy фабричный, sifatlari juda ham yaxshi. Yelkaga osgan ремень lari bor ichida, xudo xohlasa. Ремень i ham bormi? Ko'rsatingchi. Mana yelkaga bemalol buni o'rnatib, yelkaga ilib yurish ham mumkin. Или yelkaga osib yursa ham bo'ladi mana. Juda go'zal. Yangilik mana. Mana Ha. bundan bir ikkita Zo'r. ranglarimiz sotilib ham ketdi. O'qituvchilar bop nima bor? Yoshi kattaroq o'qituvchilar uchun yaqinda tug'ilgan kun bor. Yoshi kattalarga mana, yosh o'qituvchilarga mana, agar yoshroq bo'lsa, Yo'q, yoshi kattaroq. цвет imiz ham moda mana. Yoshi katta bo'lsa, Ha, qora shu ham chiroyli ranglari. ekan. Mana мокрый ranglarimiz bor. Ha. Ana Christian Diorning eng kattasimi? Bu eng katta Christian Dior'imiz mana shu. Bunda ham qora rangi bugun sotilib ketdi. Ular 200 ming kam bor. Ha. Keyin Christian Dior'imiz mana dokument коробка liga kelgan. Bunimiz 230 ming kami bor mana. Qancha qilib Hujjatlari berasiz kam bilan. qilib? Ularni 200 mingdan qilib beryapmiz. Bizning doimgi mijoz bo'lgan klientlarga yana ham imtiyozli narxlar qilib tushirib beramiz. Bular nimaga ikkita bir xil turibdimi yonma-yon hammasi? Sumkalarimiz trenddan bo'lsa, ular 160 ming kami bor. Birga sotiladimi bular? Ular birga sotiladi. Sherik. Ha, zo'r. Qancha deding? 160 ming kami bor. Zanjiri bor. Bunisi ham yelkaga ilsa bo'ladi. Mana hozir o'smir qizlarimiz ko'proq mana shunaqa mini sumkalarga qiziqishyapti. Mana kattasini, kichigini ham. Bu yoqdachi yangiliklaringiz?